Assalomu alaykum. Men Surxondaryo viloyati Boysun tumanidan bo'laman. Xoliqlo muhayyo. 5 yildan beri mana shu o'g'ilcham bilan ijaraga mana shu yerga 485 ming bilan berib o'tiribmiz. Ijarani topolmagan oylarimiz shu onamning uyiga borib o'tiraman. Ostanovkalarga, ko'chalarga mana shu yotib. Shundan hokimning ham xabarlari bor, mahallamizdan ham xabari bor. Hokimiyatga borsam to'lqin deganlar, yordamchisim yana chiqarib yuboradi. Hokim bobo bilan yuzlashtirmaydi. Ammani kiritadi, meni kiritolmaydi, kiritmaydi, kiritolmayman seni dedilar. Mahallaga borsam, yashay berginda dedilar. Men bir aliment olmayman, 5 yildan beri o'g'ilcham 5 ga kiradi, xo'jayinim. Birinchi oilasidan yashaydilar. Ballar puli olar edik, ballar pulini ham shu otasi ishsiz deb 5 oydan beri ballar pulini bilmaymiz. Sizdan iltimos, prezident bobomiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Mana shu nabirangizni o'ylab, mana shu nabirangizga rahm qilgan holda Alloh sizdan rozi bo'lsin. Bitta uy joy bilan ta'minlasalaringiz, chimmasa o'g'ilcham katta bo'lguncha. Mana shu o'g'ilcham bir narsa topib beraymi, ovqat qilib beraymi, bir nima boqaymi, ijaraga beraymi, bir kunga 50 ming, 50 60 mingdan ishlayman, olib kelib uydagi gaz qarab o'tiray, uyda oldiga mana ijarani qachon berasan deydi. Shundan olib kelib ishlagan pulimdan kunlikka chiqib 50 ming bo'ladimi, 40 ming bo'ladimi olib kelib shu uydagi gazga ijaraga beramiz. Shu nima odamlardan bir nima so'rab, yo'l so'rab, yo'l ko'rsatinglar deganimga Dilmurod Toshtemirovning anosini nima qildilar. Shunga chiqishga majbur bo'ldik yutuqlariga. Iltimos sizdan Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Mana shu bitta nabirangizni yordam bersalaringiz, 5 yildan beri yeyishga tuzuk non yemaymiz, tuzuk ovqat qilmaymiz, uyimiz yo'q o'zimizda. Mana shu ko'chaga ijaralarga o'tiribman, shuyib baland bo'lib kelyapman, tuzuk nondan ham to'ymaydi. Ballar pulini olmaymiz. Ballar pulini 5 oydan beri uzib qo'yibdi, otasi ishsiz deb. Aliment to'lamaydilar.